O'zbekistonda kambag'allikni kamaytirish to'g'risidagi tadbirlar to'g'risidagi rejalarni qarab chiqib, men o'z xulosamda mamlakat demoqchiman. Jahonda shu kambag'allikni kamaytirish masalasi bilan Birlashgan Millatlar Tashkilotida shug'ullanadi. Ularni asosiy bir shu kambag'allikni kamaytirish to'g'risidagi tadbirlarning asosiy belgilanishi shu davlatlardagi yalpi ichki mahsulotni ko'paytirish, ya'ni butun davlatni ekonomikasini rivojlantirish masalasi birinchi o'rinda turadi. Albatta, qaysi bir davlatlarda shu yalpi ichki mahsuloti ko'proq bo'lgani bilan, lekin xalqni ichidagi tabaqalanishi bor bo'lib, balkim bir o'rta rivojlangan davlatlarda ham kambag'allik darajasi yuqori bo'lishi mumkin. Shu boisdan shu bularni shu Birlashgan Millatlar Tashkilotining ikkinchi bir tadbirlarni yo'nalishi bu kichik va tadbirkorlikni rivojlantirish, kichik biznes bilan tadbirkorlikni rivojlantirish bo'ladi. Mening fikrimcha shu O'zbekistondagi prezidentimizning tashabbusi bilan shu tadbirkorlikni rivojlantirish, kichik biznesni rivojlantirish, shunaqangi bir klasterlarni rivojlantirish masalasi hozirgi vaqtda dolzarb bo'lib qoladi. Lekin baribir shu haligi birlashgan tashkilotlar millatlar tashkilotining yalpi ichki mahsulotini, ya'ni butun respublikasining iqtisodiyotini rivojlantirish masalasi kun tartibidan chiqishi kerak emas. Nimaga? Chunki bugungi kunda O'zbekistonning shu umumiy iqtisodni rivojlantirishiga xalaqit berayotgan narsalar, masalan, hammamizga ma'lum elektr energiyasining ko'p vaqtlarda yetishmasligi, gaz masalasi bilan, ya'ni shunga o'xshagan infrastruktura bilan ta'minlanishi, ya'ni yo'l masalalari, shunaqangi iqtisodni xalqning o'zini bir imkoniyati yaratib, o'zi rivojlantirishga imkoniyat yaratib berish masalalarini oldin hal qilish kerak. Chunki masalan shu ko'p tadbirlar, masalan mahallada shu tadbirkorlik bilan shug'ullanishlarini barini aniqlab, ularni hammasiga bir yordam bergan bilan umumiy masalan shu haligi infrastruktura bo'yicha gaz, elektr yetishmasligi turganida bu tadbirlarni bir yaxshi natijaga erishishi juda qiyin bo'ladi. Albatta, men bu shu shaharlarda va qishloqlarda kichik biznesni rivojlantirish bu rostdan ham kambag'allikni kamaytirishga olib keladi. Shu yerda yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Bu har bir davlatda shu kambag'allikning o'ziga xos bir belgilari bor. Keyin ularning ko'rsatkichlari ham har xil. Masalan, rivojlangan davlatlarda har kuniga 5.5 dollardan kam bo'lgan oilalar, ular kambag'al hisoblanadigan bo'lsa, Afrikaning ko'p davlatlarida shu 1-2 dollardan kuniga kam bo'lgan davlatlar bu kambag'al hisoblanadi. Shu boisdan hali men birinchi aytganimdek, yalpi ichki mahsulotni rivojlantirish davlatning umumiy ko'rsatkichiga ham ko'proq ahamiyat berish kerak deb o'ylayman.